Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugungi faoliyatimizda biz sizlar bilan poliz ekinlaridan tarvuz yasashni o'rganib olamiz. Buning uchun bizga rangli qog'ozlar, qaychi hamda yelim kerak bo'ladi. Ishni yashil rangli qog'ozdan doira shaklida qirqib olishdan boshlaymiz. Mana bolajonlar, aylana shaklda qirqib oldik. Endi qizil rangli qog'ozdan ham xuddi shunday qilib qirqib olamiz. Va uni oq qog'ozga yelimlaymiz. Mana bolajonlar, tarvuzimiz ham tayyor bo'ldi. Sizlar ham uyingizda kattalar yordamida bajarishga harakat qilib ko'ringlar. Keyingi faoliyatimizda uchrashguncha, xayr aziz bolajonlar.